Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yana bitta modelimiz обзор ini boshladik. Bu modelimiz veloskuter bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana bu veloskuterimiz обзор ini boshladik. Baloni 20 diametrligi, покрышка ni ширина si 3 ga 0, sага diskalik. Oldi tormozi жидкость lik, orqasi механический, o'sha trosli, колодка lik. Hop, juda baquvvat ishlab chiqarilgan. Orqada ikkitadan amortizatori bor. Bitta orqada odam o'tirib ketadi bemalol. Orqasi ancha keng qilingan. Oyoq qo'yib ketadi orqada o'tirgan odam. Hop, bitta cho'ntagi bor. Akkumulyatoriga kelsak, 5 ta 20 amperli akkumulyatori bor. Hop, motor Miga 500 vatt. Bitta zaryadda, hop, 50-60 kilometr yurib beradi. 6 soat, 7 soatda zaryadni oladi to'ldirib. Hop, buni бачок lari ham bor ichida. Komplektda зарядный, боковой, yopinchiq plashi bor. Tablolari mana, yangilangan tablo. Oldi tormoz mana жидкость li, 3 ta скор da. Поворот lar, signal, дальний, ближний. Oldida mana сетка si bor, oldida ham kaskasi bor komplektida.